Voy, qo'zi. Manmi? Ha, sanga gapiryapman. Oyi? Nima oyi? Qachongacha oyilaysan, ho'kizdek bola? Uylansang o'lasanmi? Qachongacha sassiq kirlaringni man yuvishim kerak? E, jonimga tegib ketdi-ku. Tez-tez uylan, xotining yuvadi kirlaringni, tushundingmi? Man sani malaging emasman. Ol mana buni, o'zing yuv uylanguninggacha. Man bularni ham ol. So'ta qo'zi. Nima bu, keyin? Bu Simpson eng zo'r kir yuvish vositasi. Instagramda qizlarni tomosha qilib o'tirmasdan shunaqa foydali narsalarni ham ko'rib turish kerak. Qaynijon, hozir trendga chiqqan, hamma reklama qilib yotibdi-yu. Mana bu qizlarga oqizgan so'lagingizdan tortib, qo'ltig'i sarg'ayib sasib yotgan rubashkangizgacha top-toza qiladi. Anu дешёвка atirlaringizdan hidi million marta zo'r. Narxi sifatiga yarasha qimmat, lekin men sizlarga qanaqa qilib arzonga zakaz qilishni o'rgatdim. Buning uchun taksi chaqiradigan Yandex.Go ilovasini yuklab olasiz va bu yerda market degan bo'limga kirib olasiz. Qidiruvga Timson deb yozsangiz, o'zi har xilligi kelib chiqadi. Biz o'zimizga yoqqan bitta savatga solib, pastdagi savatcha belgisini bosib olamiz. Promokod degan yozuv chiqadi. Ustiga ro'parasidagi strelkani bosadigan bo'lsangiz, xaridingiz so'mga aylanadi. Siz promokod xohlagan mahsulotingiz uchun amal qiladi. Bu videoni original mahsulotlarni qidirib yurgan dugonangizga tashlab qo'ying.